Assalomu alaykum hammaga. Men adam Ulug'bek, men robototexnika kursi o'quvchisiman. Men robototexnika kursini egallab yurganman 1 oydan oshdi. Bugun men sizlarga ustozim o'rgatgan bilimlar asosida g'ayrioddiy robot yasab beraman. Bu robotimizga kerak bo'ladi: tanga kuzovi, Arduino, motor shed va ultrasonik sensor kerak bo'ladi. Bu g'ayrioddiy robotimiz xususiyatini tayyor bo'lgandan keyin sizlarga ko'rsataman. Qadirli do'stlar, biz Datakis loyihamiz o'quvchilarini amaliy ishlarini sizlarga ko'rsatishda davom etamiz. Bu safargi o'quvchimiz esa Ozodbekov Ulug'bek bo'ladi, robototexnika kursi o'quvchimiz. Bu robotning o'zgacha jihatlari nima edi? Bu robotimizning o'zgacha jihati ultrasonik sensor bilan qo'lingiz yerda bo'lsa shu yerda yuradi. Aha. Mana amalda ko'rsatib bering. Amalda hozir. Aha. Qo'lingiz yer mekanizmasi to'xtaydi. Qo'lingiz orqaga yesa orqa yuradi. Qo'lingiz yo'naltirib yursa, qo'qat qasar, ko'zingiz qo'lingizni görmeyin qasar, o'zi to'xtaydi. Nola yordamini yasadingiz bu robotni? Bu robotni Arduino konstruktorida yasadim. Buni dasturlash uchun M-Block dasturi yordam berdi menga. Demak, M-Blockda dasturlaringiz bormi? Ulug'bek, bu robotni yasashingiz qancha vaqt ketdi? 1 soat ketdi. 1 soat, ha? 1 soat kamlik qilmaymi bunday robot yasash uchun? Yo'q. Masalan, robotimizni yarim soatda o'zini o'zitsa, yarim soatdan dasturlash ketadi vaqti. Yarim soat vaqt dasturlashi ketadi. Siz robotni yasashni o'rganganingizga 1 oy bo'ldi. Robotga dastur yozishni o'rganganingizga qancha vaqt bo'ldi? 2 hafta bo'ldi. 2 hafta bo'ldi. Demak, 2 haftaning ichida shunchalik natijalarga erishdingiz, to'g'rimi? To'g'ri. Ulug'bek, bilamiz, siz bu robotlar bilan to'xtab qolmaysiz, keyingi rejalar nechik? Keyingi rejalar shu shu tankamizni yanada rivojlantirib, masalan, svetofor o'zingiz qarab o'tirmaysiz, bu tankamiz o'zi qarab turadi. Masalan, qizil ham, yashil, sariq ham, yashillanganda o'zi yuradi mashinani. Ya'ni aldindan odam chiqsa, to'xtaydi aytib. Shu tankamizni yana rivojlantirib, o'tishni netat ko'pmasmi? Demak, shu robotimiz mukammal darajaga yetadi, to'g'rimi? To'g'ri. Ulug'bek, bundan keyingi o'qishlaringizda va ishlaringizda sizga omad tilaymiz. Rahmat. Qadrli do'stlar, yana ko'rdingizlar, 1-1.5 oy ichida bizning o'quvchilarning erishib turgan natijalarini bu bunday videolar hali davom etadi. Yoz faslida o'quvchilarimiz shunchaki ta'tilni bekor o'tkazmasdan, shuning foydali bo'lgan narsalarni o'rganib turdilar, sizlar ham o'z farzandlaringizni IT sohalarini qiziqtiringlar, Datakis loyihamiz aynan sizlar uchun.